Havhas o'zbek tilida bor bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Buni ishlatilish qoidasi ikki xil usulda, ya'ni American English bor and British English bor. British Englishni birinchi ko'rib chiqamiz. Ya'ni British Englishda Englishga e'tibor beradigan bo'lsak, have got yoki has gotdan foydalangan holda bor bo'lmoqlik ifodalanadi. Ya'ni singular form, ya'ni birlikdagi otlar uchun has got, birlikdagi demak I'ga nisbatan have got, ko'plikdagi otlar uchun demak have got ishlatiladi. Faqat farqlashimiz kerak, uchinchi shaxs birlik uchun has got ishlatiladi. Misollarda ko'rib chiqamiz, ya'ni formulasi bilan subject plus have has got plus noun I have got a car. Menda mashina bor. Inkor shakli shunchaki have has dan keyin not inkor ikkilamasi qo'yiladi va gapimiz inkor shakliga o'zgaradi. I have not got a car. Menda mashina yo'q. Va so'roq shakli yasashimiz uchun have has egadan oldinga o'tishi kerak. Ya'ni have has egadan oldinga o'tadi plus subject plus got plus noun. E'tibor berishimiz kerak, gotni ham qo'shib o'tkazib yubormang. Have you got a car? Senda mashina bormi? Misollarda misollarga e'tibor beramiz. I have got a new car. Menda yangi mashina bor. Have got bor deb tarjima qilinyapti. She has got a beautiful house. Unda bitta chiroyli uy bor. Bor deb tarjima qilinyapti. Have you got any question? Sizda savol bormi? Savol bo'lganligi uchun bormi deb savol berilyapti, ya'ni. Bunda ham demak bor bo'lmoq ma'nosi bor.